Bugun legionerimiz Realga qarshi to'p tepadi. Ronaldu faoliyatini yakunlagach nima ish qilmoqchi? Chelsea yana bir super transferga tayyorlanyapti. Assalomu alaykum. Millionlar o'yinining ichki va tashqi tomondagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olamiz. Bizni Telegramda kuzating. Telegram kanali yo'lagi kommentariyada. Bugun legionerimiz Santiago Bernabeu'da Realga qarshi to'p tepadi. Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichining 2-chi turiga start berilmoqda. O'zbekistonlik futbol muxlislari, butun jahondagi ishqibozlar singari futbol olami grantlari o'yinlaridan bahra olish qatorida Moldovaning Sherif jamoasi ishtirokidagi bahslarga ham e'tibor qaratadi. Chunki Moldova chempionat tarkibida Jasurbek Yaxshiboyev D guruhining eng kuchli jamoasi Realga qarshi Madridda o'yin o'tkazadi. O'z tarixida ilk marotaba ko'hna qit'aning eng nufuzli turnir guruh bosqichi ishtirok etayotgan Trabzonliklar kutilmaganda birinchi turda Donetskning Shaxtyor jamoasini 2-0 hisobda yengib, o'z kvartetida peshqadamga aylandi. Demak, bugun mashhur Santiago Bernabeu'da ikkita peshqadam o'zaro to'qnash keladi. Hamyurtimiz Jasurbek Yaxshiboyevga bo'lajak o'yinda omad tilab qolamiz. Futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting. 100% bonuslar, super keshbeklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Ronaldo faoliyatini yakunlagach nima ish qilmoqchi? Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo futbolchilik faoliyatini yakunlagandan so'ng murabbiy bo'lmoqchi. Bu haqda The Sun nashri xabar tarqatmoqda. Yuqoridagi manbaga ko'ra, 36 yoshli portugaliyalik futbolchi bir necha yildan so'ng Qizil Iblislarning yoshlar jamoasiga murabbiy bo'lmoqchi. Shu tariqa Cristiano 11 yoshli o'g'lining katta futbolga qadam qo'yishini kuzatmoqchi. Ronaldo joriy mavsum Manchester United safida 4 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol urdi. Uning klub bilan shartnomasi 2023 yilning yoziga qadar tuzilgan. Chelsea yana bir super transferga tayyorlanyapti. Chelsea mutasaddilari jamoa yetakchisi Antonio Rudigerning ketishiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Londonliklar himoyachiga maosh taklif qilish borasida Bavariya va PSG bilan raqobatlasha olmaydi. Uning o'rniga londonliklar Inter vakili Milan Skrinarni taklif qilmoqchi. Bu futbolchi ayni paytda futbol olamining eng mukammal markaziy himoyachilaridan biri hisoblanadi. Skrinarga Real va Manchester City ham xaridor bo'lmoqda. Biroq ular sirayaki himoyachi bo'yicha milanliklarga rasmiy taklif bilan chiqqan yo'q. Aristokratlar bundan unumli foydalanmoqchi va Interni Skrinarga belgilagan 100 million eurodan pasaytirishga ko'ndirmoqchi. Siz eng yaxshisiga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling.